yirik razmirdagi ninalarni yuzimizga yuraklarga sanchgan. Allohning qudrati bemor shu darajadagi jarohat bilan 2 yil davomida tirik holatda farzandlari baxti uchun o'zining baxti uchun saqlab degan. Shifokorlar tomonidan mo'jiza deya baholanayotgan bu voqealik kichik bir hikoyaga o'xshaydi, lekin ayolning hayotida katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi deyish mumkin. Boisi ignalar sabab uning oyoqlarida harakat paydo bo'ldi. Ma'lum bir vaqt o'tib esa falajligi sabab to'shakka mixlanib qolgan ayol butunlay oyoqqa turdi. Lekin yurakdagi og'riqlar bezovta qila boshladi va ayolni Sirdaryolik kardiolog qabuliga olib kelishdi. Ha, bemor bizga balfon gapirdi, sabab qanday nina bir qafas kirib ketishi mumkin, ninalar soni nechta, u boshqa biror kim tomonidan kiritilganmi yoki u o'zi kiritganmi bizga noma'lum, chunki bemorni muloqotga kirishi sal qiyinroq edi. Shunda kompyuter tomografiya o'tkazdik, malakali mutaxassislarimiz bilan birgalikda. Ninalarni joylashishi millimetr darajasi aniqlandi, ko'rib hayratlandik. Ninalarni joylashuv joyiga hayratlandik. Sababi bir nina yurakda chap qorinchasida teshib o'tgan, ikkinchi nina o'ng qorinchasini teshib o'tgan, uchinchi ninani topa olmadik. Keyinchalik kompyuter tomografiyani 3D variantida qidirganimizda qovurma ravog'i bilan parallel yo'naltirilgan nina ekan. Uchalasini ham aniqladik. Yetakchi kardiokirurglar bilan maslahatlashgan holda bemorda tezlik bilan kardiokirurgik jarrohlik amaliyotini o'tkazishni reja qildik. Ignalarni topish qanchalik qiyin bo'lgan bo'lsa, ularni olib tashlash maqsadida o'tkazilgan jarrohlik amaliyoti ham oson kechmadi. Bizda sun'iy apparatni qo'shib, yurakka shu o'ng tarafdan kirib, ikkita ignasini ham olib tashlaganmiz. Bittasi zanglab qolgan, qotqoyinda 2 yil bo'lgandan keyin har xil protseslar jarayonida qotib qolgan. Shu operatsiyamizga 2,5 soat ketdi, chunki yurakni qopchasidan ajratishga 1 soat o'zi vaqt ketdi. Chunki ignalar kirgandan keyin bu yerda juda katta vaspalitilni protses paydo bo'lgan. Shuning uchun yurakni o'zi qopchasiga yopishib qolgan. Uni ajratish uchun 1 soat vaqt ketdi. Operatsiyadan keyin bugun 3-chi kuni sizga bugun javob beramiz. Qanaqasiz endi? Yaxshi, hammasi. Men mana operatsiyadan keyin 3 kun bo'ldi. Holatim yaxshi, Allohga shukr. Hozirda ayolning ruhiy holati yaxshilangani ma'lum bo'ldi. Eng muhimi ushbu voqealik sabab bu ayol Alloh bergan umrni, rizqni hech kim o'zgartira olmaslikka o'z hayoti misolida yana bir bora amin bo'ldi. Bugun Mag'firat Xudoyberdiyeva, Sirdaryo.